یک خنده کنی گل، یک خنده کنی گل، یک خنده کنی گل، لب خندانت صدقه. ای غنچه دهان، زیره دندانت صدقه. یک خنده کنی گل، یک خنده کنی گل، یک خنده کنی گل، لب خندانت. Opam ham kimdir yeydi. Qalaysizlar? Yaxshimi? Voy, mana buni qaranglar, chiroyliligini. Shirinliklari ham xilma xil ekan. Voy, молодец, вообще zo'r. Chet eldan nima farqi bor? Chet eldan ham zo'r, a, do'st Robiya? Doston. Doston demoqchi bo'lman. Man nima solib boytaveriyo sololmayman deb. San xizmat ko'rsatishingni xohlayapti Nargiz. O'z qo'llaringni to'g'rimi, Nargiz? Shunaqa. Hozir bir chetdan olamiz. Lekin zo'r narsalar. Biza joylashib bo'ldik xonamizga. Sizlarga room tour qilib ko'rsatib bermoqchiman. Shunaqa uzun, katta koridor, lyuks xona ekan. Qalay, qizlar? Uchta qiz chiqdi ariq bo'yiga deb o'tirishibdi mana. Красавица larim, asallarim. Mani bolajonlarim shu прям многоразовый тапочка ekan, одноразовый emas, qalingina ekan. Voy jonim, mana, mana, mana. Mani ko'tarsin deyapti xalatlar. Ovqatlanib bo'ldik. Endi shunda otelni yonginasida mana bunaqa концертный zali bor ekan. Juda ham chiroyli, престижный joy ekan. Hozir shuni ko'ramiz. Kech qoldim, shu yerda turibman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi, tuzukmisiz? Oxirgi biletlaringizni oldim. Voy, bo'ldi, tugadimi bilet shu bilan? Tugabdi, oxirgisini yanini Voy. yanini qilib oldim. Rahmat, sog' bo'ling. Ha, mayli. Ko'rganimdan rosa xursand. Rahmat. Bittagina rasm tushish. Xo'p bo'ladi, xo'p. Biletlar sozilinibdi, короче, qolmabdi ana bo'lmasa. Juda chiroyli mehmonxona ekan, lekin.